Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Azizler, siz bilen bizni hazırge mavzuda sohbet kuruşumuzga sebep bulgan narsa yakındagina menga savol-javoblar bo'limida yo'llangan bir savol ma'nosidagi xat bo'ldi. Uni avvalini o'qishim bilan men gap nimada ekanligini tushundim. Unda Payg'ambar alayhisolatu vassalomning masjidlarida xizmat qiluvchi bir kishi tush ko'ribdi. U bo'pti, bu bo'pti deb boshlangan. Ana bu eski safsata gapida. U tush ko'rgan odam u bo'pti, bu bo'pti, hech ma'no yo'q, oxiri kelib mana shu xatni o'qigan odam falon sonlik odamlarga ko'chirib tarqatsin. Agar tarqatmasa o'ladi, vafot etadi. Falonchi tarqatmagan ekan, 9 kundan keyin o'libdi degan gap bilan tugagan. Bu ma'nodagi mashmasha johil odamlar, ilmsiz odamlar orasida, bid'atga, xurofatga berilgan odamlar orasida tez-tez takrorlanib turadi. Hatto o'sha Payg'ambar alayhisolatu vassalomning masjidlari, maqomlarida xizmat qilganning xizmat qiluvchi kishini ko'rgan tushu ma'nosidagi gaplar arab davlatlarida Saudiya Arabistoni, Makka Mukarrama va Madina Munavvarlarida ham tarqalgan xat. Bunga ulamolar raddiya berib, bu juda noto'g'ri ish ekanligi, bu kabi ishlarni qilmoq musulmonlarga to'g'ri kelmasligini aytib, ta'kidlab, fatvolar chiqarishgan gap so'zlar bo'lgan. Bizda ham qog'ozlarga yozilib, varaqlarga odamlarning ostonasini tayiga tashlab ketish odatlari bo'lgan. Ularni ma'nosi boshqacharoq. Bir xabar kelibdi, u bo'pti, bu bo'pti. Mana shuni kim olsa tezda falon sonlik odamga tarqatsin. Agar tarqilmasa 3 kunning ichida yoki falon kunning ichida boshiga musibat yetadi, o'zi o'ladi yoki balosi o'ladi kabi tuturug'i yo'q gaplarni yozilgan bo'ladi. Ana shu tarqatilishi ko'zda tutilayotgan ichida na biror oyat yo'q, na biror hadis yo'q, na biror hikmatli so'z yo'q, na biror bu dunyo yoki u dunyoni foydasiga bo'ladigan harf ham yo'q. Faqat u bo'pti, bu bo'pti, shu xabarni tarqatish kerak, tarqatmagan o'lib qoladi degan tahdid bor xolos. Bu juda ham esfaslikni bir namunasi hisoblanadi. Behuda urinish, aqlini, zakovatini, vaqtini, moli mulkini, boshqalarni ham vaqtini bekor o'tkazishga sababchi bo'lishda gunohga sazovor qiladi egasini. Buni ustiga odamlarning ichida buni tarqatmasa o'lib qolar ekan, musibatga qolar ekan, u bo'lar ekan, bu bo'lar ekan degan noto'g'ri aqida va unga amal qilish oqibatlari tarqalgan bo'ladi. Endi hozir zamon rivojlanib, xat, maktub o'rniga elektron pochtalar, internet va boshqa xabarlar chiqqanda bu noxushlik, bu jaholat ana shu vositalarga ham ko'chib o'tibdi. Endi odamlarni qo'l telefonlariga, elektron pochtalariga, mana kompyuterga shunaqa xabarlar kelyapti. Buni tarqatishga odamlarni undalyapti va tarqatilmaganlar musibatga uchrashi, bir necha kunlarning ichida o'lib qolishi bilan tahdid solinyapti. Bu aql odam qiladigan ish emas. Mo'min musulmon odamga mutlaqo to'g'ri keladigan ish emas. Shuning uchun
insonlar, mo'min musulmon bandalar juda ham sergak bo'lishlari kerak. Nihoyatda mulohazali bo'lishlari kerak. Oqil bo'lishlari kerak. Bo'lgan bo'lmagan narsaga ishonib, uni tarqatishga shoshilmasliklari kerak. Bunday ishlarni qilayotganlarni ko'rsa, qaytarishlari kerak bo'ladi. Mo'min musulmon inson faqat xabarni to'g'riligiga ishonganda, undan foyda kelishiga ko'zi yetgandagina tarqatishi kerak. Har qanday xabarni kimdan bo'lishidan qat'iy nazar, eshitishi bilan boshqaga yetkazishni o'zi gunoh hisoblanadi. Rasul akram alayhissalotu vassalom eshitgan narsasini surishtirmay boshqa yoqqa aytishni o'zi yolg'onchilikka kifoya qilishini ta'kidlab aytganlar. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytganki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ey iymon keltirganlar, agar o'zingiz bilmaydigan, kimligidan bexabar bo'lgan odamingiz xabar keltirsa, uni ayon bo'lishini tekshirib ko'ring. Xabar beruvchi sodiq inson bo'lsa, umrida yolg'on gapirmaydigan, Allohdan qo'rqadigan, faqat to'liq ishonch hosil qilingan, sodiq xabarni beradigan bo'lsa, undan xabarni olib boshqalarga aytsa bo'ladi. Lekin xabar keltirganni asli kimligini bilmasa, uni tarqatib bo'lmaydi. Yolg'onchi odamdan, yolg'onchi tarafdan kelsa, tarqatishni o'zi mutlaqo mumkin emas. Lekin rostgo'ymi, yolg'onchimi, kimligi ayon bo'lmagan shaxsni yetkazgan xabarini tekshirmasdan turib tarqatishga mo'min musulmon insonni hech qanday haqqi yo'q. Mana shu qoidalarni biz yaxshi bilishimiz kerak va ularga amal qilishimiz kerak. Bo'lmasa, oqibati yomon bo'ladi. Mazkur ishonchsiz, noto'g'ri xabarlar tarqab, odamlarni tashvishga soladi. Ba'zi bir odamlarni o'shani asosida qaror chiqarib, amal qilib gunohkor bo'lishiga sabab bo'ladi va bunga o'xshagan noxushliklar nihoyatda ko'p bo'ladi. Lekin ming afsuslar bo'lsin kim, hozirgi kunda mo'min musulmonlikni, rostgo'ylikni, dindorlikni da'vo qilayotgan insonlar ichida mana shunday narsalarni qilish va ularni tarqatish avj olib bormoqda. Hammamizga ma'lum, yaqinda ilonga aylangan ayol degan bir manzaralarni soxtalashtirilgan, qalbakilashtirilgan narsani hamma internetlarda, qo'l telefonlarida, boshqa taraflarda tarqatib, bir-birlarini noxush qilishdi, noto'g'ri narsani tarqalishiga sabab bo'lishdi. Oxir oqibat u ba'zi bir odamlar tomonidan soxta ravishda tayyorlangan yolg'on xabar ekanligi ayon bo'ldi. Endi nima bo'ldi? Shuncha vaqt, shuncha urinish, shuncha sarf xarajat, odamlarni xayolini bo'linishi, aqidaviy masalalarda har xil holatlar bo'lishi oshkor bo'lib, hamma noto'g'ri ishlarni qilib bo'lgandan keyin xabar soxta ekanligi ayon bo'ldi. Buni birov tekshirmadi. Tekshirganlarga ishonmadi ham. O'sha kunlari biz ham bir mana shundoq suhbat yozib odamlarga tarqatdik. Keyin buni ko'rganlar, eshitganlar o'sha gapni tarqatib yurganlarda ga borib aytishibdi. Mana shu gap asosi yo'q ekan. Mana palonchi aytibdi, bundoq bo'pti deb asoslik gapni aytsa, haligilar aytarimizki, undoq bo'lsa bo'lar, lekin bizi qo'limizda bu xabar turibdi-da, buni aytaveramiz, derimish. U qo'lida turgan xabar kim tarafidan tarqalganligini ayoni yo'q. Qachon, qayerda, qaysi dalil hujjat bilan aytilayotganini ayoni yo'q. Lekin bu yoqdan kimligi aniq. Nima hujjat asosida gapiryapti?
shariatning hukmi qanday ekanligini aytilgan tarafni gapiga ishongilari kelmaydi. Yana ularni dindorlik da'vosi bor. Rostgo'ylik da'vosi bor. Boshqalardan ustun turamiz degan da'volari bor. Mo'min musulmon inson bunday bo'lishi kerak emas. Bu mo'minlarning simosi emas. Yana ming afsuslar bo'lsin kim hozirgi kunda axborot vositalarida xabarlarni, ma'lumotlarni soxtalashtirish imkoniyatlari juda kengaygan. Ma'lum bir insonlarni suratlarini, jonli harakatli suratlarini olib, ularni o'sha harakatida, gapiradigan gapida yoki boshqa narsalarida yolg'on narsalarni qo'shib ko'rsatish imkonlari, ovoz chiqarish imkonlari bor. U odam o'zi bu ishni qilmagan, u gapni gapirmagan, lekin bu yoqdagi ustamonlar uni montaj qiladi, boshqa hila nayranlarni ishga soladida o'sha odamni noto'g'ri bir holatda odamlarni g'azabini chiqaradigan, u insonni yomon ekan deb xulosa chiqaradigan holatlar, harakatlar, gap so'zlarni demak qilishadi. Bunga imkon bor. Yaqinda mashhur ikkita futbolchini o'zbekcha kiyintirib, birini erkak, birini ayol qilib rasmini tarqatishdi. O'sha mashhur futbolchilar Realni futbolchisi Cristiano Ronaldo bilan Barselonani o'yinchisi Lionel Messini, birini erkak Ronaldoni va Messini ayol qilishib, atlas ko'ylaklarini kiygizib, boshqa qilib yonma-yon qo'yib, hamma yoqqa tarqatishdi. Ana o'shunga o'xshatib boshqa narsalarni ham qilishi mumkin va qilishmoqda. O'zi yomon ko'rgan, o'zini xoyi havasiga to'g'ri kelmagan insonlarni yomonligini xalqqa yetkazaman degan niyat bilan yolg'onni uyushtirib, soxta rasmlar, videolar qilib tarqatilmoqda. Bular esa albatta mu'min musulmon insonga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Yaqinda yana bir shunga o'xshagan mojaro bo'ldi. Bir musulmon hukmdor haqida palonchi maktab madrasalarda Qur'on va Islom ta'limotlari bo'yicha darslarni man qildi. Muslimalarni ro'mol o'rashini man qildi. Uni qo'llagan muftiylar u dedi, bu dedi degan yolg'on gap tarqalgan. O'sha yolg'on gapni bizi tilimizda gapirib yozadiganlar tarjima qilib, ular ham tarqatishgan. Shunda ba'zi bir insofli kishilar shu ish noto'g'ri gap, buni qilmasalaringiz yaxshi bo'lardi desa, bu xabarni biz falon saytdan oldik deb ulamolar birligi saytini aytishgan. Qararsa haqiqatdan o'sha yerda bu saytda mana shu xabar turibdi. Endi bu xabar noto'g'ri bo'lib qoldi. Palonchinikini dan olsak bu olganimiz uchun bo'laveradi degan narsani o'zingizlarga ravo ko'rmanglar. Voqelikni ko'rib turibsizlar, bilib turibsizlar. O'sha yerda yashab turgan mu'min musulmon insonlar bu noto'g'ri, biz mana yerda turibmiz, bunaqa ish bo'lgani yo'q deb yozyapti. Nimaga ularga ishonmay, bularga ishonasizlar? Desa biz palon saytda ko'rganimizdan keyin bo'ldi bizga, shuni o'zi yetarli degan ma'noni aytishgan. Bu xabar menga yetib kelgandan keyin men avval uncha e'tibor bermadim u, keyin jiddiylashgandan keyin men o'sha saytning rahbariyatiga maktub yozishga majbur bo'ldim. Sizlarning saytingizlarda palonchi pistonchini shunaqa Qur'on va Islomga oid darslarni maktablardan chiqardi, palon qildi, piston qildi deb xabar tarqatilibdi. Lekin o'zingizlar o'ylab ko'ringlar, u odam Rossiyada bo'lsa, Rossiyada hech bir maktabda Qur'on darsi yo'q, shariat darsi yo'q. Qana qilib yo'q narsani u odam man qiladi? O'ylab ko'rmadilaringizmi shuni? Ana u yerda o'shi yo'q bo'lsa ham shu
yomonlanayotgan odam qonunga xilof ravishda hozir shuni joriy qilgan. O'zini yurtini maktablarida islomiy darslar, Qur'on darslari oz bo'lsa ham o'tilishini joriy qilgan. Qizlarni ro'mol o'rashini hukumatning siyosatiga qarshi chiqib gapirib turgan. Buni o'zimiz ko'rdik. Sizlarni o'zlaringiz ham bilasizlar. Deb xat yozdim. Keyin haqiqatdan rahbariyatning xabari yo'q ekan, o'zini internet xodimlariga dashnom berishib, ularni qattiq qoralashib, bizni yozgan xatimizni raddiya sifatida qo'yish, uzr so'rashni talab qilishdi. Ungacha ur bu yoqda gap to'lib ketdi hammadan. Yolg'onligini ko'rib turib, aqli tortib turib, guvohlar aytib tursa ham, baribir shu gapni tarqatishni o'ziga ravo ko'radigan odamlar chiqdi. Mana bu narsalardan biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Yolg'on gap, asossiz gap, to'qima gaplarga ishonmasligimiz kerak. Ana shunda yolg'onni to'qimasligimiz kerak. Yolg'on videolarni montaj qilib tayyorlamasligimiz va tayyorlaganlarga ishonmasligimiz kerak. Va boshqa hamma tarafdan faqat rostgo'ylik tarafi bo'lish kerak. Yolg'on gunoh. Yolg'on gunoh. Lekin shu bilan birga, birovni g'iybat qilish ham gunoh. G'iybat degani uni bor sifatini o'zi yo'qligida aytishdan iborat. Lekin unda yo'q sifatni bor deb aytish bo'xtondir. Bo'xton esa gunohi kabiradir, katta gunohdir. Odam o'ldirish, zino qilish, aroq ichish, shirk keltirishlarni qatorida bo'xton gunohi ham keltirilgan katta gunohlardan deb. Ana bu suratini o'zgartirsa bo'lavorar ekan, internetda bo'lavorarmish degan fatvolarni o'z-o'ziga hech kim chiqarib olishga haqqi yo'q. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni doimo rostgo'y bo'lishni, rost xabarlarni olishni, yolg'ondan chetda bo'lishni, birovga tuhmat qilishdan saqlanishni o'zi nasib qilgan bo'lsin. Va oxiru da'vona alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.